Faoliyatimizni 2023 yil 1-apreldan boshlaganmiz. Hozirda viloyatimizga salqin ichimliklarni yetkazib beramiz har bir savdo nuqtasiga. Bizni faoliyat turimiz shu salqin ichimliklarni yetkazib berish. Bizni faoliyat manzilimiz Sirdaryo viloyati Xovos tumani Bunyodkor mahallasida joylashgan. Bugun bizga barqaror reyting haqida tushunchalar berildi. Barqaror reytingni ko'rdik. O'rta toifada ekanmiz. Yuqori toifaga chiqishning imkoniyatlarimiz bor ekan. Kelgusida yuqori toifalarga ham chiqamiz. Bizda hozir 33 nafar xodim ish yuritadi. Bugun yana 7 ta xodimni rasmiylashtirdik. Safimiz yana ham kengaydi. Faoliyatimizni qonuniy olib borishimizda soliq xodimlarini ko'magi, maslahatlari o'z foydasini beryapti. Kelgusida yana soliq xodimlar bilan birgalikda maslahatlashib, ko'mak top ishlab, qonuniy faoliyatimizni olib borib, barqaror reytingda yuqori darajaga chiqamiz.